Assalomu alaykum kanalimiz kuzatuvchilari. Mana bugun 2026-yil 12-mart kunida turibmiz. Bugun ozgina havo issiq. Xorazmdan Sherzodbek kelibdilar, Xorazm Urganchdan. Traktor T60 ga 70imizni xarid qildilar. Sherzodbek endi klientlarimizga, mijozlarimizga qanday qilib olganingizni, o'zingiz haqingizda ozgina tushuncha berib, qanday qilib olganingiz haqida bir tushuncha berib orasida o'zingiz tanishtiring. Xorazm viloyati Urganch tumanidan Yuqoribog' hududidan Qadamboy divizion fermer xo'jaligi vakiliman. Shu Nikolland 60-70 ni rassrochkaga oldindan 70% avans bilan qolgan 30% ni 9 oy ichida bo'lib to'lashga xarid qildik. Keldik Uskesmar servisga. Bir haftada ishimiz bitdi. Sherzodbek, xursandmisiz? Biz sizga traktor yetkazib berganimizdan xursandmiz. Hojatingizni chiqarganimizdan xursandmiz. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Xudo xolasa yaxshi kunlarda uchrashaylik. Yana shunaqangi texnika olmoqchisiz, marhamat murojaat qiling. Yetkazib beramiz texnikani. Hurmatli kuzatuvchilarimiz, agar sizga mana shunaqangi rassrochkaga texnikalar kerak bo'lsa, murojaat qiling. O'ziga yarasha talablarimiz bor. Shu talablar asosida agar talablarimizga to'g'ri kelsangiz, rassrochka variantini ham sizga taklif qilishimiz mumkin. Sherzodbek yana bir marta tabriklayman. Yaxshi kunlar, sog' bo'ling, yaxshi kunlar.